baxt nimada? Bu kuhna savolning javobi oddiy. Ya'ni tinchlik, osoyishtalik, mehr-oqibat, farzandlar kamoli va ular uchun yaratilgan qulayliklar albatta ko'ngilga surur bag'ishlaydi. Angor tumanidagi Zangilanbob mahallasida yashovchi Shodi bobo Xushboqovning mehmondo'st xonadonini barcha hurmat bilan tilga oladi. 84 yoshli bu nuroniy davlatimiz rahbariga o'z oilasi, turmushi haqida so'zlab berdi. 26 sutki yerim bor. Kartochka egaman. 600 kilo kuchim yetgan vaqtda 550 kilo kartochka egaman. 5 tonna kartochka olaman. Har yili. Har yili. Mana shu 15 yil, 20 yildan beri mana shu hamma mahallamiz barmoqlarga biladi. Yana pomidor egaman. Badirni egaman, 2 martadan. Noyabrning oxirgi davr, oq qirog'ocha shu badirni sotaman. Ularim mana u sandiq qiladi. Ha, mehnat qiladi. Ha, mehnat qiladi. Mehnat qiladi. Yeshik qiladi. Tomlarni shipirlab beradi. Xudoga men qadar shukr, 8 ta o'g'lim bor. Xudoga shukr. 2 ta qizim bor. Baxt bu, baxt, boylik bu. Ana shu endi bo'ylab shuni hammasi bo'ylab qilsam endi shunday O'zbekistonimizdek bir mana u sizday rohbar kelib meni xonadonimga kirgani yana ham davlatga to'y qilaman. Men to'ylarga kelaman hali aytsangiz. Kelaman. Yenimiz uchun, xalqimiz uchun duo qilaman. Rahmat. Xonadoningizga ilohim baraka kelsin. Mana shu hamma nevara, evaralaringizni to'ylariga kelaylik. Mana shu sizni misolingizda mana shunday daromad olib, mana shunday boy badavlat, tinchlikda, osoyishtalikda hamiga shukronalik nuqtai nazarda yashaganlaring bu sizlarga baraka. Qancha mana oila bilan, momomiz bilan farzandlarni shunday mehnatkash qilib tarbiya qilganingiz bu odamlarga namuna. Mana shu shuning uchun davlatimizni mana shunday mustahkamligi bor, davlatimiz tinchligi bor, barakasi bor, kelajagi ham bor. Shuning uchun ilohim sizlarga sog'-salomatlik tilayman. Xudo mana bugun men ham xursandman sizlar bilan tanishganimdan. Hamma yerda endi aytib yuraman mana shunday mani tanishim bor, otam, onam bor. Borganimda shunday duo qilganlar.